Shu narsa ketaveraman. Kimlardir? Yo'q, sizlarmi? Bir yoqdan tushirib kelatirman, siz tushirmang, aytaveraman. 17 18 2017-yil. Matiz MX 3 поршень li. Linoleum, полик, чехол, metan обычный. 97 241 kilometr yurgan. Bular g'irt простой pozitsiya bo'ladi. Lekin bunga rul, mana rulni gidrovlika qilgan ekanlar. Yaxshi. Краска bormi, og'a? Родной. Yurgan ham o'ziniki, краска si ham o'ziniki. Tushunarli. Archa o'rnatilgan. Ichida bir dona kosmetik qilingan yeri bor ekan. Bu ozgina vakuumdan chiqqan yeri. Ya'ni kichkina. Biz turtdi o'xshaydi kir chiqimda. Ichida. Oy. Chiqmagan shuni ko'ramiz. Necha so'm deysiz, og'am? 43 million. Necha so'mga berasiz? Ayting, bir so'm ayting. Yana ayting. Yosh. Siz uchun yana birini qaytamiz. Ya, yana yosh. Документ чисто 17mi? 17. Adım var. Siz 39ga tushdingiz shunda? Takiz? 39. Yo'q. 41, 39, 35 million 500 atroflari. Ishtir. Yo'q, yo'q. Hay, 50 to'g'ri gelmedi. 35 million 900. 39'dan kam berilmez. Og'a, endi bozorni ko'rsin. Og'a, bozorda ko'p olib sotaman, ko'rsiz-ku. Meni ko'p baho biluvchilar, men necha so'm deb aytaman ekan deb o'tirganlar ko'psi. Lekin sanidonchilar kam. Ishta sanidon bo'lsa, bering 36 хотя бы. Bitmaymi? Yo'q, yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 772 02 33.